Bilmak kerakkim, har bir musulmon bolasi, xohi er kishi, xohi xotin kishi, xohi yosh, xohi qari, mana shu tubandagi 4 narsaning tarixini bilishi albatta lozimdir. Birinchi, Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom tarixlari. Ikkinchi, Qur'oni Karim tarixi. Uchinchi, dini islom tarixi. To'rtinchi, Ka'batulloh tarixi. Shuning uchun men faqir Alixon To'ra Shokirxon To'ra o'g'li Sog'uniydirman kim bizlardan keyingi avlod naslarimizga va ham boshqa turkiy tillik vatandosh, din qarindoshlarimizga mendan yodgor bo'lsin deb yuqoridagi 4 narsa tarixini har qandoq kishi tushungudek qilib ochiq turkiy tilda yozdim. Bu kitobga Tarixi Muhammadiy deb ot qo'ydim.